Muqaddam jinoyat sodir qilib, sud qarori bilan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni o'tayotgan hamyurtlarimizni to'g'ri yo'lga boshlash, ularni jamiyatga moslashtirish, bandligini ta'minlash, qayta jinoyat sodir etishlarning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar probatsiya xizmati xodimlari tomonidan bajariladi. Ayni vazifalar ijrosini ta'minlash, tahlil qilish, samaradorligini oshirish, yangi ish uslublarini hududlarga qo'llash maqsadida Ichki ishlar vazirligi probatsiya boshqarmasi boshlig'i boshchiligidagi ishchi guruh Navoiy viloyatida mazkur yo'nalishda amalga oshirilayotgan ishlarni o'rganishdi. Yangi qabul qilingan probatsiya to'g'risidagi qonun mazmun mohiyati, amaliyotga tatbiq qilish prinsiplari, sohada amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar bo'yicha tushuntirishlar berildi. Bevosita joylarda bajarilgan ishlar ko'zdan kechirildi. Shundan so'ng ishchi guruh a'zolari tomonidan Karmana tumanida probatsiya hisobida turgan shaxslar bilan uchrashuv tashkil etilib, ishtirokchilarning muammolari o'rganildi.